Oy, assalom berdi. Hamma yaxshi yuribdimi? Hurmatli doimgi YouTube kanalimiz tinglovchi obunachilari va endi obuna bo'laman deb turgan yangi kirib kelgan mehmonlar. Yana sizi hayotingizni tibbiy sifatini yaxshilash uchun tibbiy ma'lumotlar, mavzular yoritishda davom qilmoqdaman. Sizlar bilan doktor Ishchanov bugungi sizlarga yetkazib beradigan tibbiy bilim sizlarni hayotiy tibbiy savodxonligingizni oshirish uchun, ham sog'lig'ingizga sog'liq qo'shish uchun Ibn Sino bobomizni juda ham sevib, o'zini bemorlariga va xalqqa tavsiya qilib, fit deb qonunlarda yozib qoldirilgan namatakni damlamasini inson organizmi uchun foyda tomonlarini aytib bermoqchiman. Bugun sizlarga doktor Ishchanov namatakni shifo foydalarini aytib beradi. Namatak mevasini ruschada Плоды шиповника деп айтылады. Наматакны дарыханалардан кадакланганыда ичида мевалары курутылган бутун шаклыда табышыңыз мүмкүн яки пакетчаларга бурдаланып, майдалып, дамлама күкүн халатка келтирип салынганын көрүшүңүз мүмкүн. Уну инсан организмиге кыладыган пайдасын асосий сабапчысы наматак жер бабамызды яки жер мама десекме, жерде жүдө ям жакшы минерал моддалар, табий микроэлемент ва витаминдер ko'p miqdorda saqlanib turadi. Bilasiz, yerdan o'simliklar mana shu kerakli mineral modda va vitaminlarni o'z ildizlari, tomirlari yordamida so'rib oladi. Mana shu ildizlaridan, tomirlaridan o'simliklarni tanasiga, butalari va yaproq mevalariga inson organizmi uchun ham kerakli bo'lgan moddalar tayyor tabiiy shaklda o'tadi. Va ularni biz iste'mol qilishimiz bilan organizmimiz uchun mana shu mineral modda va vitaminlar o'z o'rnida foydali ta'sir ko'rsatishni boshlaydi. Demak, inson organizmida turli xil vitaminlar katta vazifa egallagani kabi vitamin C degan modda bor, askorbinova kislota. Shunaqangi ajoyib xususiyatlarga ega bo'lib, inson organizmiga kerak hisoblanadi. Bizni kundalik turmush tarzimizda doim vitamin C organizmimizda moddalar almashuv jarayonini qo'llab-quvvatlashi uchun kerak hisoblanadi. Vitamin C ni eng asosiy yana beradigan foydalaridan biri bu qon tomir devorlarini elastikligini, cho'ziluvchanligini va mustahkamligini ta'minlab berishda. Hujayralar aro u hujayralari membrana deb nomlanuvchi himoyaviy qobiqlarini mahkamligini ta'minlab berishda qo'l keladi. Ana shuni natijasida qon tomir devorlari ham uprugi, elastik cho'ziluvchan ham mustahkam bo'ladi. Bu sizga nima beradi? Albatta, qon tomir kasalliklarini davolashda yoki oldini olishda foyda beradi. Eng asosan, bir nadiga to'satdan yurak xuruji, infarkt berib, yurakni qon tomirlari yorilib, nobud bo'lish yoki miya qon tomirlari yorilib, insult berish. Mana shunday kasalliklardan saqlanish uchun eng avvalo qon tomir devorlari mahkam bo'lish kerak. Bu mustahkamlikni esa vitamin C ta'minlab berishda eng asosiy vazifani o'z bo'yniga olgan. Shunday ekan, namatakni boshqa mevalarga qaraganda tarkibida vitamin C juda ham ko'p miqdorda saqlanib turadi. Ayni mana shu vitamin C ni namatakni damlab ichgan paytingizda sizning organizmingizga aro beradigan darajada miqdorlari kelaveradi. Bundan tashqari namatakni tarkibida vitamin B guruhlari va vitamin A katta miqdorda saqlanib turadi. Buni natijasida qonni shakli elementlari suyak ko'magidan hosil bo'lishi uchun namatak sharbati, damlama choylari sizga tezlik bilan yordam berishda qo'l keladi. Namatak, ya'ni shiponikni ichilgan paytda inson organizmiga kirib keladigan yana bir xususiyati foydasi antioksidantlik ta'siri. Antioksidantlik ta'siri degan boshqa bir mahsulotlarda bo'ladigan zararlilik xususiyatini o'ziga bog'lab tashqariga olib chiqib ketish. Masalan, kundalik turmush tarzida qayerdadir kafeda yoki stolovoyda ovqatlanish xonalarida ovqatlanib o'tirgan paytingizda bo'lib qoladi-ku, hayotda uchrab turadi. Birorta bir mas odam mas bo'lib urvolib deb hammaga bir gap otib yursa, bir nechta 20-30 ta odamlarning ichidan bitta yoki ikkitasi mana shu mast odamni shu jamoat joyidan tashqariga olib chiqib ketib, tushunchalar berib, bu yerga kirib endi odamlarni xordig'ini yoki ovqatlanishiga xalaqit berishini to'sib qo'yadi. Bu degani mana shu odamlar ichidan bitta odam
mas odamni zararli xususiyatini bartaraf qilib, uni tashqariga chiqarib yubordi. Bu odamni qilgan ishi tibbiyotda antioksidantli xususiyati bilan teng hisoblanadi. Demak, namatak sharbatini yoki damlamasini ichgan paytimizda organizmimizdagi boshqa bir ovqatlardan, masalan, sosiska yoki kolbasa yoki qovurilgan pirojkilardan sizga kirib kelgan zararli moddalarni organizmingizga so'rilmasdanoq oshqozon ichak tizimidan tashqariga olib chiqib ketadi. Shunday ta'sirini antioksidantlik deb aytiladi. Agar sizda mavoda uyingizda, uyingiz oldida tomorqangizda namatak o'sadigan bo'lsa, bilingki, tabiiy bunday jonga oro keladigan meva sizda bisplatni uyingizda turibdi. Shunday ekan, bu mevani namatakni, shiponikni plodlarini terib olish asosan noyabr-oktyabrlarga to'g'ri keladi. Bitta sovuq organdanoq uni terib olsangiz, o'zida shifo xususiyatlarini saqlab qolgan holda, keyinchalik siz qabul qilganingizda sizga mineral moddalar to'g'ridan to'g'ri tabiiy shaklini yo'qotmasdan yetib kelishiga yordam beradi. Boshqa holatlarda maxsus mana shunday firma yoki kompaniyalar namatak mevalarini, ya'ni shiponikni plodlarini o'z vaqtida yig'ib terib olib, qadaqlarga solib, aptekalarda sotadi. Mana shundaydan ham ichib qabul qilib foydalansangiz bo'ladi. Qaysi biri cho'ntagingizni ko'tarsa, ikkalasini ham xususiyati deyarli bir xil. Organizmingizga koni foyda. Namatakni Ibn Sino bobomiz deyarli barcha bemorlarini tuzalish jarayonida hammasini ichishga chaqirgan, ya'ni namatak damlamasini damlab qabul qilishga. Chunki uni juda ham yaxshi xususiyatlaridan yana biri shuki, yallig'lanishga qarshi qon aylanishni kuchaytirish yordamida sizga qo'l keladi. Bu degani, namatakni damlab qaynoq suvga terlab-terlab ichadigan bo'lsangiz, qonni suyultirishda yordam beradi, qon aylanishni yaxshilab, qon tomir devorlarini kengroq qilib, butun tanada immun jarayoni aktivlashishiga yordam beradi. Oqibatda biron joyingizdagi yallig'lanish, masalan aytaylik, o'pka, angina, shamollayotgan paytingiz, oshqozon-ichak gastritlari yoki boshqa yallig'lanish bilan namoyon bo'luvchi mushak-bo'g'im kasalliklari tezda bartaraf bo'lishi uchun boshqa davo choralariga qo'shimcha sifatida namatak sizni paddeshka qiladi. Yana namatak shiponik damlamasini ichgan paytda inson organizmidagi oldingi ishlatilib turgan ammo eskirayotgan suyuqliklarni tez-tez sidirib chiqarib tashab, o'rniga yangi suyuqlikni joylashda yordam beradi. Masalan, aytaylik, bugun siz yarim litr namatakli damlamani toza suvga damlab ichadigan bo'lsangiz, oldingi kunlar ichgan suyuqliklaringiz organizmingizda aylanib yurib eskirganini sidirib chiqarib yuboradi. O'rniga bugungi yangi namatakli suv qon suyuqligi bo'lib qonga so'riladi. Namatakni damlab ichib yurgan insonlarda ko'zdagi qorayishini oldini olishda, o't pufagida o't safro dimlanib qolishini oldini olishda, maliklari qonashini oldini olishda juda ham qo'l keladi. Ayniqsa o't haydovchi xususiyatiga yana bir qo'shimcha ichak motorikasini aktivlashtirib beradi. Buni oqibatida ichaklaringizda yel hosil bo'lishini, qorindan bo'lishini oldini olib turadi. Namatakni boshqa bir kasalliklardan tuzalayotgan paytida qabul qiladigan bo'lsa, organizmingiz tiklanib olishida vastanovitelni xususiyat beradi. Yuqorida aytib o'tgan qonni yumshatish va qon tomirlarini mayda qon tomir devorlarini kengroq qilish natijasida namatakli damlamani ichgan insonlarni yuragini ishi yengillashadi. Buni oqibatida yurak o'zini quvvatlab oladi. Yurakni o'zini kasalliklarini namatak damlamasini ichib yurgan insonlar o'zidan birmuncha olisda tutib yuradi. Namatakli damlamani ichishning yana bir xususiyati yuqorida aytib o'tgan antioksidantlik ta'siri bilan siz boshqa ovqatlar bilan qabul qilgan yomon xolesterinlarni o'zi bilan bog'lab tashqariga olib chiqishga qo'l keladi. Demak, qoningizni yog'li, zararli yog'lardan, xolesterinlardan tozalash uchun ham namatakni ichish yana bir bahona hisoblanadi. Ana endi yuqorida aytib o'tgan shifo foydalarini ko'zlagan holatda qabul qilishingiz mumkinligini tushundingiz. Vaqtinchalik namatak damlamasini qabul qilish tavsiya qilmaydigan quyidagi aholi soni bor. Quyidagi aholi kontingenti bor. Birinchi, oshqozon ichagida yara kasalliklari aktiv holatida bo'lsa, bunday insonlarga namatak tavsiya qilinmaydi. Namatakni qoni juda ham quyuq insonlar ko'proq suvga aralashtirib damlab ichishi tavsiya qilinadi. Namatakni o'zini kam suyuqlikka aralashtirib, qoni quyilib yurgan insonlar
ichishi man qilinadi. Agar sizda yuqori arterial qon bosimi bo'ladigan bo'lsa, masalan aytaylik 2 yoki 3 darajasi, oldiniga qon bosimini tushirib, keyin namatak damlamasini ichish tavsiya qilinadi. Sababi shiponik, ya'ni namatak damlamasini ichganda yuqoridagi sistolik bosimni, ya'ni masalan aytganda 140 ga 90 bo'ladigan bo'lsa, 140 ni yuqorisini oshirib, pastidagini tushirishi mumkin. Yana oshmasligi uchun vaqtincha qon bosimini tushiruvchi o'zingizni doringizni qabul qilganingizdan keyin namatakni yuqoridagi shifolarini maqsadga ko'zlagan holatda qo'llashingiz mumkin. Yuqorida aytib o'tgan qarshi ko'rsatmalar agar sizda yo'q bo'ladigan bo'lsa, bugunoq yoki ertadanoq bemalol namatak damlamasini kundalik ratsioningizga kiritishingiz mumkin. Odatda kunora 1 stakan namatak damlamasi 300 ml qaynoq suvga damlab, tindirib qo'yib, issiq holatida to'q qoringa yoki ovqatlanishga yarim soat qolganda iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Agar sizda tabiiy namatak bog'dan uzilgan bo'lsa, bu namataklardan bir hovuchini 500 ml suvga oldiniga bir tozalab, namatakni tuklaridan tozalab, uni ichidagi tuxumlaridan tozalab, mana shu suyuqlikka solib, bir qaynatib, qaynagan damlamani tindirib qo'yib, yuqorida aytib o'tgan vaqtlarda ichsangiz, qabul qilsangiz bo'ladi. Agar namatakni tabiiy holatida ta'mi sizga yoqimsizroq bo'ladigan bo'lsa, temir hidi keladigan bo'lsa, bir osh qoshiq tabiiy asal solsangiz, ta'mi yanada mazali bo'ladi. Yuqorida aytib o'tganimdek, namatak damlamasi sal-sal qon bosimini oshirish mumkin ekan. Demak, qon bosimini oshirmasdan ichish uchun namatakni damlamasiga 200 ml suv qaynoq suvga solib, uni ustidan yarimta limonni sharbatini siqib aralashtirib birgalikda qabul qiladigan bo'lsangiz, qarabsizki, namatak davleniyani ko'taraman deganida ichidagi limon esa sekin tushiradi. Oqibatda buni qabul qilganingizdan keyin qon bosimingiz deyarli yuqoriga ham pastga ham o'ynamaydi. Namatakni yanada shifo foydaliroq qilib qabul qilish uchun agar siz yashayotgan hududda qora smorodinani, o'zbekchasi nima bo'ladi, kommentariyaga yozib qo'ying. Chornaya smorodinani murabbosi bilan qaynoq namatakni aralashtirib, aytaylik 200 ml stakandagi bir paketchali namatakka qaynoq suvni aralashtirib, buni ketidan bir osh qoshiq qora smorodinani murabbosini aralashtirib ichadigan bo'lsangiz, shunaqangi ajoyib sizga ta'sir xususiyat beradi. Oshqozon osti bezingizga ham shifo ta'sirini ko'rsatib, qondagi qand miqdorini o'z o'rnida moddalar almashuv jarayonida sarflanishiga yordam beradi. Qand miqdorini ko'tarib ketmaslik uchun ushbu tarzda qabul qilish tavsiya qilinadi. Ayollar ichida quyuq va laxta-laxta menstrual hayz sikli keladigan bo'lsa, ushbu qonni juda ham ko'p ketmasligi uchun, normadan oshiq qon ketishini oldini olish uchun hayz davringizda namatak damlamasini ichib turish tavsiya qilinadi. Shunday ekan, aziz hurmatli kanalimiz tinglovchilari, YouTube kanalimiz obunachilari, sizlarga bilim tariqasida bugun yetkazib beradigan mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizni kuzatib boring. Shu kungacha juda ham ko'p 500 dan ortiq tibbiy ma'lumotlar siz uchun berilgan. Yangi lavhalarimizda ko'rishguncha omon bo'ling, xayr, salomat bo'ling.